Davom etamiz. Dunyo hamjamiyati xalqaro ekspertlar tomonidan O'zbekistonda so'z va matbuot erkinligini ta'minlash borasidagi islohotlar yuqori baholanmoqda. Chegarasiz reporterlar xalqaro nohukumat tashkiloti tomonidan tuziladigan so'z erkinligi indeksining 2022-yilgi reytingida O'zbekistonning ko'rsatkichlari 24 pog'onaga yaxshilanib, 157-o'rindan 133-o'ringa ko'tarildi. Albatta, bu muvaffaqiyat mamlakatimizda so'z erkinligini ta'minlash ommaviy axborot vositalarini jamoatchilik fikrini ifoda etadigan 4-chi hokimiyatga aylantirish borasida qo'yilayotgan muhim qadamlarning natijasi. Shorni yana bir jihatga e'tibor qaratish joiz, yangi O'zbekistonning taraqqiyot yo'li jamiyat hayotining barcha sohalarida amalga oshirilayotgan tub islohotlar samarasi jahon hamjamiyatining doimiy diqqat markazida. 3 may jahon matbuot erkinligi kuni arafasida esa dunyo miqyosidagi nufuzli nashrlardan biri Forbes jurnalida O'zbekistondagi iqtisodiy islohotlar dinamikasi haqida sermazmun material chop etildi. Unda xorijiy investorlar iqtisodiyotimizga sarmoya kiritishga chaqirilgan bo'lib, maqola muallifi tomonidan buning qator omillari haqida ham fikr yuritilgan. Forbes jurnali dunyoning eng nufuzli 650 mingdan ziyod adadga ega 14 tilda chop etiladigan birgina inglizcha talqinining o'zi 6.3 millionlik auditoriyaga ega yirik nashr. Bosh qarorgohi Nyu-Yorkda joylashgan jurnalning har sonidan mamlakatlardagi ishbilarmonlik muhiti, yirik kompaniyalar faoliyati, mega loyihalar, turli sohalar bo'yicha ilg'or tajribalar, umuman xalqaro hamjamiyatning dunyodagi iqtisodiy, ijtimoiy o'zgarishlarga bo'lgan nuqtai nazari, qarashlarini o'zida aks ettiradigan 60 dan ziyod tahliliy maqola o'quvchi e'tiboriga havola etiladi. So'nggi oylarda obro'li nashr nigohi tez-tez O'zbekistonga qaratilmoqda. Mamlakatimizning turistik salohiyatidan tortib, dunyo dasturchilari uchun jozibador manzilga aylangani, ijtimoiy himoya tizimidagi o'ziga xos tajriba Forbesdagi hamkasblarimiz e'tiboriga tushdi. Bu safargi maqola esa O'zbekistondagi iqtisodiy islohotlar dinamikasiga bag'ishlandi. Muallif 1-chi Toshkent xalqaro investitsiya forumi misolida mamlakatimiz salohiyati, biznes muhiti, makroiqtisodiy ko'rsatkichlar va istiqboldagi yirik loyihalarga urg'u qaratgan. 2016-yilda Prezident Shavkat Mirziyoyev keng qamrovli iqtisodiy islohotlarni boshlab yubordi va xalqaro biznes jamiyati uchun ochiq mamlakatga aylandi. Tashabbuslar Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, Osiyo taraqqiyot banki, Osiyo infratuzilmaviy investitsiyalar banki singari jahondagi yirik moliya institutlari tomonidan qo'llab-quvvatlanishi Toshkentdagi xalqaro investitsiya forumida ham o'z ifodasini topdi. Kun tartibidagi asosiy mavzu pandemiyadan keyingi davrda mamlakat iqtisodiyotini tiklash, jumladan kambag'allikni qisqartirish, pul kredit siyosati, tadbirkorlik, xususiylashtirish, bank sektori va moliya bozorini rivojlantirish kabi masalalarga dunyo ekspertlarining nigohi qaratildi. Toshkent investitsiya forumining mehmonlari dunyo moliya bozoridagi obro'li shaxslar, yirik investorlar ekaniga e'tibor qilgan hamkasblarimiz maqolada ekspert sifatida amerikalik taniqli sarmoyador Billand Interest kompaniyasi rahbari Jim Rogersning fikrlarini keltirgan. Men yangi O'zbekistonning muxlisiman. Davlatning yangi rahbariyati nima qilayotganini biladi va so'nggi yillarda erishilayotgan natijalar tahsinga sazovor. Majburiy mehnatga barham berish, davlat mulkini xususiylashtirish va sud huquq siyosatidagi o'zgarishlar mamlakat erishgan muhim muvaffaqiyatlardan. 2019-yilda O'zbekiston xalqaro moliya bozoriga o'zining ilk yevro obligatsiyalarini chiqardi. Iqtisodiyot nihoyat tashqi dunyo uchun ochildi. Ishonchim komilki, xalqaro investorlar bu imkoniyatlardan unumli foydalanib, o'sish sur'atini ta'minlovchi mavjud salohiyatni ishga soladilar. COVID-19 pandemiyasi sabab eng rivojlangan davlatlarning iqtisodiyoti inqirozga yuz tutgani sir emas. Bu jarayondan aksariyati katta yo'qotishlar bilan chiqdi. Moliyaviy zarar milliardlarga teng bo'ldi. O'zbekistonda o'z vaqtida ko'rilgan choralar, aholini, xususan tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan e'tibor samarasini maqola muallifi Xalqaro valyuta jamg'armasining hisobotiga asoslangan holda aniq raqamlarda ifodalagan. Hukumat pandemiya davrida ham iqtisodiy barqarorlikni saqlab qolgan holda vujudga kelishi mumkin bo'lgan inqirozning ijtimoiy iqtisodiy ta'sirini yumshatdi. 2020-yil yakunida boshlangan iqtisodiy tiklanish jarayoni 2021-yilda jadallashdi va o'sish sur'ati 7.4%ga yetdi. Maqolada O'zbekistonning mintaqadagi salohiyati haqida so'z borar ekan, bunda aynan so'nggi yillardagi islohotlar tub o'zgarishlarga poydevor bo'lgani, mamlakat tashqi dunyo uchun ochiq hamkorlar investorlarga yanada jozibador davlatga aylangani aytiladi. Jim Rogers, investor, Billand Interests kompaniyasi rahbari: "Biznes yaxshilandi. Mirziyoyev hokimiyatga kelganidan so'ng yillik to'g'ridan
to'g'ri xorijiy investitsiyalar hajmi 3 barobarga oshdi. O'tgan yili sarmoyalar hajmi 25 milliard dollarni tashkil etgan bo'lsa, so'nggi 6 yilda 59 mingga yaqin investitsiya loyihasi amalga oshirildi va 2.10 5 milliondan ortiq yangi ish o'rinlari yaratildi. Kelgusi 5 yilda yalpi ichki mahsulotini 100 milliard dollarga, eksport hajmini esa 2 barobar ko'p, ya'ni 30 milliard dollarga yetkazishni ko'zlayotgan O'zbekiston 2030 yilda yoki undan avvalroq jahon savdo tashkilotining a'zosi bo'lishni maqsad qilgan, deyiladi jurnalda. Global korporatsiyalar mamlakatni Yevrosiyoda katta istiqbolga ega bo'lgan hudud sifatida ko'rmoqda. Buning isboti sifatida mamlakatga umumiy Yevropa imtiyozlari tizimi GSP Plus benefitsiari maqomi berilganini aytish mumkin. Investitsiya forumi doirasida umumiy qiymati 7.8 milliard dollarlik shartnoma, shu jumladan 3.5 milliard dollarga teng dastlabki kelishuv va anglashuv memorandumlarining imzolanganini qayd etgan muallif, dunyo bozoridan munosib o'rin egallash importyorlar uchun ishonchli hamkorga aylanishga intilayotgan mamlakatimizning xalqaro transport logistika tizimini yaxshilash borasidagi yirik loyihalarni ham ochiqladi. O'zbekiston sharqi Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'li, janubga Trans-Afg'on temir yo'li va g'arbga Janubiy Kavkaz orqali multimodal transport yo'lagi yordamida eksport qilish uchun yangi transport koridorlaridan foydalanmoqchi. Umuman olganda Forbes jurnalida chop etilgan maqola keng qamrovli bo'lib, iqtisodiyotning barcha sohalarini qamrab olgan. 2026 yilgacha 25 ta sektorda davlat aktivlarining xususiylashtirilishi, soliq siyosatidagi imtiyoz va preferensiyalar, o'rtadan yuqori daromadga ega davlatlar qatoriga kirish yo'lidagi tashabbus va sa'y-harakatlar, real raqamlar qiyosiy tahlil qilingan. Forbes jurnalining O'zbekistondagi bu yangilanish va o'zgarishlarga nisbatan obyektiv nuqtai nazari yakundagi ushbu xulosada aks etgan deyish mumkin. Jahon sarmoyadorlari O'zbekistonga nisbatan optimistik qarashni saqlab turibdi.